Bu videoda biz internetda tarqalgan eng dahshatli videolarni siz bilan birga ko'rib chiqamiz. Tayyormisiz? Boshladik. Xo'p, jigarlarim, bu video jonli efir paytida kameraga tushib qolgan. Xo'p, qizcha qo'g'irchog'ini maqtanyapti. Bu manimcha TikTok. TikTokda efirda bo'lgan. And that it was probably nothing more than a reflection of the light. Xo'p. Chat o'qiyapti manimcha qiz. No mames. Xursand. No los mueve. Bueno, parece que sí los mueve. Ahí va. Una, dos, tres, miren. Ahí. Ko'zini Es por la qaranglar. Luz. Es por la luz. Miren, ya Bitta zakaz vieron. Qilamizmi shunaqa qo'g'irchoqdan video Es uchun? por la luz. Давай, jigarlarim, 2000 ta like, 2000 ta подписчик esa xuddi shunaqangi qo'g'irchoq zakaz qilamiz. Es la luz, amigos. No Content. Pasa nada. Xo'p, nima kameraga tushgan, a? Bo'l, ko'rsatchi A ver bizga. La caja. Ay, no, es que me va a flojera ir para allá. No mueve los ojos. Shuni qo'yib qo'yyapti. Es la luz. A ver. Yaxshilab qaranglar deyapti. Es la luz. Mira, ahí. ¿Ya vieron? Es la luz, es la luz. No, es que es la luz, amigos. Qo'rqmanglar, o'zicha прикол qilyapti. Uy, ko'zi Es la qimirladi. Luz. ¿Por qué? Dumalaqchaga qaranglar, Es la dumalaqchaga luz. Qaranglar. Yana Jigarlarim, ko'rdilarmi sizlar? Nima deb o'ylaysizlar? Jonli efir paytida bo'lgan bu narsa. Montaj bo'lishi mumkin emas. Kommentariyaga yozinglar hozir, rostmi, yolg'onmi? Mana shu video 2000 ta like, 2000 ta подписчик kelsa shu videodan sразу ikkinchi qismini chiqaramiz. Ko'rishguncha.